Let's go to meet young people first. Yes. All right. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchayapsizmi? Charchamasdan inasi. Nima sharoit kerak bo'lsa, hammasi yaratilgan. Boshqacha bir atmosferada, boshqacha Ha, nimada o'tirib mana shu dars ko'rsada. o'tadi. Buning o'quvchilar ko'p ekan. Loyihalarimiz ko'p Qoraqalpog'iston uchun. Kim yaqinda Top 100 loyihasiga qatnashdi chetdan? Qo'linglarni ko'taringlar, Top 100. O'sha aytganimdek, yangi brendlar olib chiqib, dunyoga olib chiqinglar, eksport qilishni o'ylashimiz kerak. Ko'p brendlarni olib kelamiz Qoraqalpog'istonga, hali rejamiz turibdi. Uning uchun nima kerak? Mehnat, harakat, intilish, uxlamaslik kerak bu vaqtlar. Man yordam berishga tayyorman, tajriba to'plab kelaman, o'rganaman desangiz, albatta qilamiz. Hop. Ikkinchisi, ibrat farzandlarini ochib beringlar. На основе контракта. С вашей помощью, конечно. Bor kuch sarflab, energiyani sarflab shu narsaga erishish kerak.